Şimdi sıra. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün mavzuyumuz globallaşu ve İslam medeniyeti. Doğrusu deyken globallaşu ve İslam medeniyeti. Bunlar orasında kanday bağlıklık var. Globallaşu uzun nime? Globalizasiya mavzusu nimeden ibaret? Odatda bugungi kunni, bugungi jamiyatni o'z qo'lida iqtidorni o'z qo'lida ushlamoqchi bo'lgan kuchlar bor. Masalan, taxminan bundan 40 yil, 50 yil oldin kuchlar taqsimoti boshqacharoq edi. Chunki maydonda SSR degan katta bir siyosiy kuchga ega bo'lgan davlat bor edi. Hozir o'sha davlat yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin maydonda yangi kuchlar paydo bo'ldi. Yangi kuchlar avvaldan SSRning eng katta muxolifi Amerika edi. To'g'rimi? Amerikani qarshisida endi SSR degan davlat qolmagandan keyin Amerikani o'zini ichida ixtiloflar, bir-biriga muxolifatlar paydo bo'ldi. Siyosiy maydonda buni ya'ni janglarda urush bo'layotgan mamlakatlarning ahvollarida va siyosiy davlatlar ichidagi tashidagi siyosiy bosimlar, siyosiy irodalarni ko'rish mumkin. Masalan deylik, o'zini kuchli sanayotgan davlat boshqa davlatga o'zini askarlarini kiritayapti. Nima kiritadi? O'zi demokratiya edi, hamma o'zi xohlagandek yashash kerak edi. Yo'q, biz xohlagandek yashaysizlar, demokratiya shu va biz xohlagan narsada yashamasanglar sizlarga qarshi turamiz degan kuchlar. Ana shu kuchlarning bir toifasi butun dunyoni bitta madaniyat ostida jamlaymiz degan maqsadni oldiga qo'ygan. O'sha maqsad bilan harakat qilayotgan kuchlar hozir dunyoni boshini og'ritayapti. O'ta jiddiy kuchlar, ular har bitta millatni, millat faktorini yo'qqa chiqarmoqchi, har qanday dinni, din faktorini yo'lga chiqarmoqchi. Til, tarix, madaniyat, an'analar hammasini bitta maydonga jamlamoqchi. Birortasini tan olmayapti. Biz maydonga hozir qarasak, o'sha globallashuv degan nom bilan harakat bo'layotgan harakatlarni deyarli barchasi mana shu maqsadlarni oldinga qo'ygan. Globallashuvning ichida erkak bilan erkakning nikohini va ateistik g'oyalarni tarqatish va butun dunyoni bitta tomonga yo'naltirish kabi harakatlar bor. Masalan, islom madaniyatiga nima uchun odamlar o'zidan o'zi to'satdan qarshi? İslam madaniyatiga. Çünkü o'sha globallashuv maqsadiga harakat qilayotgan kuchlarga eng katta xalaqit qiladigan faktorlardan bittasi din. Va o dinlar ichida eng yashovchan navqiron va odamlarga muammolari uchun eng dolzarb yechimni beradigan ta'limot ham İslam dini. Boshqa dinlarda muammolar bor. O'zlari tan oladi. Cherkovga odam chaqirish olmayapti. Masalan, Angliyada yakshanba kuni futbol bo'ladi. Angliyani yakshanba kunida futbol uchun aholisi oqib ketadi. Cherkovdan shikoyat bor. Shu futbolni yakshanba kuni qilmanglar. Nimaga? Chunki yakshanba o'zi cherkovga odam kelish kerak edi. Shundoq ham kelmayapti, futbol yana xalaqit qilyapti. Din tamomila ya'ni dinga bo'lgan munosabatni o'ta yuqoridan ya'ni o'ta past ya'ni past nazar bilan qarash oqibatida cherkovga bog'liq dinlar cho'kishi boshlagan. Hatto shu darajada ma'lumotlar dunyoga to'xtamay yoyildi. Nimaga? Qanday ma'lumotlar? Rohiblarga aloqador masalalar, o'sha bachchavozlik, ularda uylanish yo'q, lekin cherkovning ichida umuman boshqa narsalar bilan ko'p ma'lumotlar
rasmi ma'lumotlar çıkarıp taşaldı. Maksat neydi? Dinini yok kılış. Dini düşünce yok buluş. Globalizmin arkasında din yok. Satanizm var. Uyan mesela biz din deyimiz de var başka manada. Yani şeytange ibadet kıladigarlar. Umumen dinlerini tanılmayadigarlar var. Ular o şey bütün dünyanı özünü özü himaye kılışı mümkün bulgen unsurlarını yani felaç kımakçı. Aktivliğini yokka çıkarmakçı. Şunun için mesela İslam dinini yaman kursatış için ne kılışı mümkün? Kolu'da cüde katta mablağ var bularını. Mablağ meselesinde bular muamma demez. Bular bir meselesini pul bilen halk kılış kirey bulsa bularını aldığı çoğadığını yok. Dünyanın en katta milyarderleri bu teşkilatını, bu hareketini kollab kuvvetlavçılar. Ben avvallarayım bazı gaplarını yapırken ben ve o şey gaplarını yani siyasetçilerini vaziyatga qarab tahlilini oqibatida gapirgan ben ve o'sha siyosatni to'g'ri ekanligini hozir aksar odam o'zi bilyapti. Ben o'sha paytda gapirgan paytimda meni konspirolog deyishatdi. Haligi fitna nazariyalari bular o'zicha o'ylab gapiradigan, yo'q, unaqa emas. Fitna nazariyalari u yo narsani gapirish. Virus bor narsa bütün dünyanı o'sha LGBT tashkilotlarini kiritishga harakat qilayotganlar bor narsa va LGBT ni himoya qilayotgan zanjir silsilalari bir-biriga bog'liqligi bor narsa. Mana biz O'zbekiston misolida Bobomurod Abdulla deganini himoya qilgan advokat bugun Miraziz Bozorov degan LGBT ni himoya qilyapti. Nima aloqasi bor bir-biriga? Hukuki manada hakkı var deyipti. Ha, hukuki manada hakkı var de. Lekin nimaga endi o'sha anu Bobo Murod Abdulla degani LGBT'ye karşı birorta makola yozolmayapti. Nimaga? Şu milletini tanqidchisiman, jurnalistman ben, Usmon Haqnazar akan qarag'ay bo'ladi deyatdi. Qani qahramonligi? LGBT'lardan yiyip qo'ygani uchun LGBT'lerga karşı yurolmaydi. Nimaga? Globalistler onu yumuşak hep koyardı. Çünkü uşa mavzudan başka bir ötüşke ruhsat yok unga. Bu mavzu fitna nazariyesi emas. Bu mavzu real hayatta bopturgan nazariye. Bopturibdi bu. Endi undan biz himoyalanishligimiz uchun her bitta soha egasi milletni himoya qilishi kerak bo'lgan eng kuchli zirhlar, ya'ni qalqonlardan foydalanishimiz kerak. Biz mana imomlar noiblar, dini soha vakilleri dinimizni tutgan o'rnini aktiv holda ko'rsatishimiz kerak. Maydonda dinga aloqador masalalar chiqsa darrov biz maydonda o'zimizni namoyon qilishimiz kerak, aytishimiz kerak. Chunki xalq dini masalalarda himoya unsurini siz deb ko'radi baribir. Nimaga sizga kelyapti? Masala so'rab nima uchun juma kuni ham odamlar orqangizga kelib namoz o'qiyapti? Demak, hali din bizda navqiron. Dindan najot umid qilyapti odamlar. Bu katta yutuq bu. Aynan mana shu yutug'imizni falaj qilish uchun harakatlar bor. O'sha imomlarga o'ta og'ir shantajlar, montajlar, tuhmatlar, yolg'onlar tarqatayotganlar maqsadli harakatdagi odamlar. Ular bu maqsad bilan imomlarni obro'sizlantirish, keyingi etapda din haqida biz ham gapiraveramiz deyish, keyingi etapda din bu ahmoqlarning ishi deyish va dindan mutlaqo voz kechirishga harakat. Bundagi urinishlar har jabhadan kelyapti. O'ng frontdan ham, to'g'ridan ham, chap front, oldiyu orqamizdan, tepay pastimizdan hujum kelyapti. Shayton alayhi la'nani insonga vasvas qilishligini payg'ambar alayhi salatu vasallam bizga bildirganlar. Oldidan u orqadan, o'ndan u chapdan, yuqoridan u pastdan hujum qilaman degan. Ana shu hujum zohir ma'noda ko'rinib turibdi. Bular bugungi kunda globalist nomi bilan harakat qilyapti. Dunyoni o'zlarini madaniyatlariga bo'ysundirish qo'shtirno ichida. Ular xohlagan narsani juda katta rejalari bor. Avvalam aytdik, mana bütün dunyoni bitta Wi-Fi tizimiga o'tkazish bir ma'noda yaxshi,
Lekin bizni axloqimizni Alloh ko'rsatmasin, milliy an'analarimizni parokanda qilgandan keyin bütün dünyaya bağlanış Wi-Fi strukturası xatarlı bo'lib qoladi. İçimizdeki xoinlar hamma narsani sotadi. Chegara, millat, pasport, falan davlatning fuqarosi qolmaydi, hech narsa qolmaydi. Hamma narsa bitta narsaga bog'lanib qoladi. Ular xohlagan yo'lga yurib qoladi. Shuning uchun biz millatni himoya qilishda eng kuchli faktorlardan biri dinimizni himoya qilishimiz kerak. Dinimiz himoyaga muhtoj emas. Alloh taolo u dinni g'olib ekanligini qayta-qayta ta'kidlagan. Liyuhirahu ala dini kullih degan. Boshqa har qanaqa dinlarga islom nima? Zohir g'olib degani. Zohir ma'nosi g'olib. Islomning g'olibligi Alloh taolo tomonidan va'da qilingan. Lekin o'sha g'olib dinni vakillari insonlar ekanligini nazardan chetda qoldirmaslik kerak. Biz agar xizmat qilsak, g'olib dinning g'alabasidan nasibador bo'lamiz. Agar xizmat qilmasak, biz yutqizib qo'yamiz. Biz millatni bugungi davrdagi qo'limizda turgan yosh avlodni boy berib qo'yamiz. Uni oldini olish uchun dinimiz to'g'risida biroz fidokorlik lozim. Biroz shijoat, g'ayrat lozim. Agar aytmasak, biz maydonda bu gapni to'ldirmasak, tushuntirmasak odamlarga, unda hujum aniq, ochiq, oydin. İçimizden chiqib olib o boshqa nazariyalarni targ'ib tashviq qilayotganlar musulmon jamoani, to'g'rirog'i islomiy ilmlar bo'yicha gapirayotgan odamlarni cherkov rohiblariga o'xshatayotganlar cherkov rohiblarini cho'ktirgan sistemaning xoin odamlari ichimizdagi. O'zi cherkov bilan islomni o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Din deganda ikkalasini hamma bitta qolipga qopga solishlik to'g'ri emas-ku axir. Cherkovning nima uchun jamiyatda o'rnini yo'qotganligini bilamiz-ku tarixda. U din bo'lganligi uchun o'rnini yo'qotmagan. Cherkov bir paytlar jamiyatda shunaqa kuchga ega bo'lgan. U hattoki imperatorlarni saylagan. U papa duo qilmasa imperator harakat qila olmagan. Yer yuzidagi 8 ga yaqin salp yurishlarini harakatlantiruvchisi papa bo'lgan. Cherkovning kattasi bo'lgan. Juda katta ruhoniy kuchga, juda katta jamiyatda o'ringa ega bo'lgan. Lekin nimaga sindi? Din bo'lganligi uchunmi? Yo'q. Nima uchun? Ilmga qarshi bo'lganligi uchun. Va jamiyatda dinni shaxsiylashtirgani uchun. O'zlarini qilayotgan siyosiy harakatlarini bizga vahiy bo'lyapti deb odamlarni aldaganlari uchun cho'kdi. İslomda ilmga qarshilik bormi? Shotta nechta imom o'tiribmiz. Birortangiz birorta odamga ilm o'qima dedingizmi? Demaysizki. Ilm o'qi deysiz. Men o'qiy olmadim, masalan, tabiiy fanlarni sen o'qi deysiz. Masjidda, mihrobda turib har doim ilm haqida gapirasiz, deyarli har juma. O'qish kerak, o'rganish kerak deysiz, jamiyatga foydali inson bo'ling deysiz. Islom mutlaqo cherkovga taqqoslanilmaydi. İslam hayati din, bazarda yam İslam, maktabda yam İslam, tog'da yam, dalada yam, o hokimiyatda o'tirgan insonning ham qalbidagi İslam bu. İslam faqat masjidda kichkina doirada emas. Buni taqqoslashyapti. Maqsad nima? O'sha cherkovni cho'ktirganlarning siyosati cherkovga qilingan hujumni sistemasi bilan imomlarga hujum qilish. Obro'sizlantirish. O'zini niyo jadid deyotganlar bor bugun. Bular tamamıyla özlerini o bir 10 pog'ona tepadan qaraydi sizge, bizge. Ben şular bilan tahminen 5-6 yıldan bir bahslaşaman. Başıda bizi bir tinga olmasdan yozardı. Üstümüzden kulardı. Bular oylardı ki biz ziyoliyimiz, biz falan kitaplarını okuganmiz, falsafalarını. Bular nima endi? Bular madrasa okuyan, masjiddan tashqariga chiqmagan deb oylardı. Bilmedi ki ular okuyan kitaplarını biz hali tug'ilmagan paytida o'qigan edik. Uni bilmagan, ular dog'da qoldi. Men ularga keyin hammasiga o'sha Sardor Salim bormi, masalan Nurbek Alimov bormi, o'zlarini ziyoli deyotgan atrofdagi odamlarni boshini aylantirayotganlarga doim aytdim. Sanlarni mezoning bilan bahslashaman, islomni nimaligini ko'rsataman sanlarga. Globallashuvni takliflardan biri ularda. Masalan, Nietzsche'ni o'qishimiz kerak deydi.
Sardar Salim. Nietzsche'ni maktabda bolalarga o'qitish kerak deyapti. Va Sigmund Freud'ni o'qitish kerak deyapti. Ya'ni taklif qilyapti. Sigmund Freud kim bilasizmi? Yevropada ikkita erkakni nikohlanishligining ideologi bu. Bu targ'ibot qilgan, bu aytgan jamiyatni jins boshqaradi degan. Jinsiy mayil boshqaradi degan. Shuning uchun jamiyat rivojlanishi uchun jinsiy mayilga to'siq qo'yilmasligi kerak degan. Sigmund Freud gapi. O'sha gapdan kelib chiqib aytishganki, jamiyatdagi jinsiy mayilni to'smaymiz. Nimaga? Chunki shu bilan odamlar baxtli. Erkak erkakni xohlayaptimi qo'yiver degan. Ayol ayolni xohlayaptimi qo'yiver degan. Shuni targ'ib qilishyapti. Shuni o'qitishimiz kerak. Men aytdimki, to'xta dedim. İmam Gazali'ni o'qishimiz kerak bir aslida. Sen xohlagan falsafa, mantiq agar bizni millatga o'qitilish kerak bo'lsa, bizda globallashuvga muxolif o'laroq islom ta'limotimiz bor. Sen xohlagandan chandon samarali ta'limotni beradigan kitoblarimiz bor. Tahafutul falasifa degan kitob bor. İmam Abu Hamid al-Gazali'ni kitoblari. Falsafaning cho'kishi kitobning nomi. O'zbekchada tarjimasi yo'q. Shuni tarjima qilishimiz kerak. Va xalqqa buni yetkazishimiz kerak. Buni aytadigan imomlarimiz o'rni kelgan paytda senga o'xshagan odamlar islomni qoloq deyotgan paytida ko'rsatishimiz kerak. Shu hozirgacha qochib kelishadi. Lekin ora-orada ularni haligi toza itni ovchisi bor-u. Ovchi toza itni ovga chiqqan paytida fas deganda yugurib kelib vovullab olib ketadi. Bo'lmasa quloqini likkilatib, dumini likkilatib turadi. Bu o'sha mana shu jamoa hozir menga nisbatan fas deyilgan jamoa. Chunki to'xtamasdan harakat qilishyapti. Bizni jig'imizga tegishga harakat qilyapti. Meni otamni so'kiyapti, onamni so'kiyapti. Va bu jarayonlarda men javob qaytarsam o'zini haqoratini olib tashab, mana Abror Muxtor Ali haqorat qilyapti, mana madaniyat, mana mulla deyapti. Ha, mulla sallaga nima? Nima desang kallasini egib ketadiganmi? Mulla o'rni kelganda har qanaqasiga javob bera oladi. Har qanaqasiga javob bera olgani uchun mulla u. To'g'rimi? Dukayn degan roviy bo'lgan İmam Buxoriyning roviysi. Aytib berdim shekilli bir. Yahyo ibn Ma'in bilan İmam Malik va ikkalalari Dukayn'ni ibn Dukayn deb nomidan chiqdi. Yo Dukayn. Buni bir sinab ko'rmaymizmi degan Yahyo ibn Ma'in. Nimasin sinaysan? U siqo odam, ishonchli odam Dukayn desa, o'shanda bo'lsa ham bir sinab ko'raylik degan. Deganda o'zing bilasan-u, lekin yaxshi emas degan Imom Malik. Yahyo ibn Ma'in bilan keyin borishsa, Yahyo ibn Ma'in yo'ldan bitta odamni olib oladi. Yursan ham biz bilan deb. Soddaroq odam ekanda bechara. Keyin unga o'rgatadi bitta san'atni. Mana bu san'atni so'raysan, agar javob bersa, mana bu san'atni so'raysan, agar javob bersa, mana bu uchinchi san'atni so'raysan, chalkashtirilgan san'at hadisga. Keladi chap tomonga o'ng tomonga Imom Malik, chap tomonga Ibn Ma'in, o'rtaga haliga odamni o'tkazishadi. Assalomu alaykumdan keyin u Dukayn bir do'konda o'tirgan savdogar bo'ladi o'zi. Ha, xush keldilaring, nima gap desa, o'rtadagi odam savolni boshlaydi. Falon san'at bo'yicha falon hadis desa, unaqa hadisi bilmayman men deydi Dukayn. Unaqa hadis eshitmaganman deydi. Yana ozgan turganda yana savol bersa, sal rangi o'zgaradi. Unaqa hadis yo'q deydi. Yana savol bersa, Yahyo ibn Ma'inga qaraydi-da, mana bu deydi Imom Malikni ko'rsatib. Bunaqa savol berishlikka hayo qiladi deydi. Bu deydi, bunaqa ilmni bilish mumkin emas. Bu joyda sen bularga o'rgatyapsan deb o'rnidan turib, aperkot bilan danglatib qo'yadi. Yahyo ibn Ma'inni. Bitta tepganda uchib ketdim deydi. Yumalab tushadi do'kondan pastga. O'rnidan turib kirib ketadi. Keyin Imom Malik aytadilar, "Senga aytdim-ku" deydilar. Bu odam ishonchli-ku deydi. Deganda qo'yavering deydi, changlarni qoqib Yahyo ibn Ma'in. Men bunday shayxdan tepki yeyishligi men uchun fazilat deydi. Sharaf deydi. Ya'ni bomboş bo'lmagan odamlar. Bomboş nima desa kallasini egib ketgan bo'lmagan musulmonlar, ha, odob axloqda o'rnak. Bu degani ko'chaga chiqib hammani tepaylik degani emas. Lekin tashlangan odamga indamay bo'yin egib ketaverishlik ba'zan ojizlik.
Bazen acizlik, biz hakkımızını talep kılıçlıkta şahsımızı emas, dinimizni o'ylashimiz kerak. Agar o'sha maydonni boş koyup hop deb egilaversak, hozir Sigmund Freud'ni o'qitishi yaptı. Ben anaqani ko'rdim. Harari bor-ku, Harari'ni Sapiens degan kitobini tarjima qilishdi. Sapiens bilasizmi nima degani? Sapiens inson bosqichlarida evolyutsion nazariyada insonni bir bosqichi. Sapiens maymundan paydo bo'layotgan jarayoni. Shuni tarjima qilib, o'zbek tilida tarjima qilib, Sapiens kitobini tarqatishdi. Ana shu globalistlarni ichimizdagi itlari. İtni haqorat qilib qo'ydim, itdan uzr so'rayman. Mana shu xoinlar tarqatishdi, o'zlarining atrofida ba'zi yoshlarni boshini aylantirishyapti hozir. İlmi ziyoli maydonda. Va tezlikda uyg'onib, ularga qarshi biz o'zimizni globallashuvga qarshi islom madaniy holatimizni bildirishimiz kerak. Uni tarqatganlar bular ziyo deb tarqatishdi. Endi bir Noal Harari'nin kimligini bilasizmi? Harari galiboy odam. Harari'nin eri bor, eri ham erkak kishi. O'zi xotin, o'zi erkak kishi, ya'ni jins olarak. Shuni ta'limotini tarqatayotgan odamlarga bugun ichimizda hiç kim indamayapti. Biz qo'ldan kelgancha chirpinib baqir chaqir qilyapmiz. Xato bularning ahvoli og'ir deyapmiz. Lekin bularga qonuniy jihatda ham jazo qo'llash kerak. Qonuniy jihatdan jazo qo'llamasa, bular o'sha globallashuv siyosati orqali millatni ichiga kirishga va buzishga harakat qilayotgan jamoa. Bular 3-4 so'm pul uchun qilayotgan odamlar. Chunki bularda vijdon, oxiratdagi mas'uliyat, o'lgandan keyin javobgarlik hissi yo'q. Bularning aksariyati dahriylar. Aksariyati dahriy tushunchasini ko'tarib yurgan odamlar, o'zini musulmonman desa ham. Dahriy tushunchalarni ko'tarib yuribdi. Hozir LGBT masalasi chiqqandan beri bizga qarshi ular. LGBTni himoya qilib yurishibdi. 5 vaqt namoz o'qiymanmish. 5 vaqt namoz o'qigan Abdurahmon ham. To'g'rimi? Masjidda, madrasada o'qigan odam deb talqin qiladi. Ya'ni mihrobdan chayonda. O odamni qutqarmaydi. Bizga ilmga bo'lgan vafodorlik qutqaradi bizni. Biz omonatni yetkazishimiz kerak. İslam bunday masalalarga xalqimizga javob bera oladi. Har qanday falsafa desang falsafadan javob beradi. Mantiq desang mantiqdan javob beradi. Bu manbalarni biz maydonga chiqarishimiz kerak deydi. İslam madaniyati globallashuvni eng katta kushandasi. Globallashuv siyosatini tarafdorlari shuni uchun islomni zindan qoralash uchun harakat qiladi. Men bu maydondagi bahsli maydonni aytayapman. Endi islomga terror sutini berish, terror rangini kiritish, qotillar dini bular deyish uchun million million milliard milliard pullar sarflanyapti. Sarflanyapti. Katta katta siyosiy maydonlarda urush o'choqlari faqat islom ülkeleri. Bu achinarli emasmi? Nima uchun urush bizning o'lkada bo'lish kerak? Manfaatni boshqalar ko'rish kerak. Nima uchun? Buni yoshlarga tushuntirishlikni ya'ni qo'ldan kelgancha harakat qilish kerak. Ha, 100 tadan 95 tasiga tushuntira olyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Lekin 5 tasi qurbon. Tushunmaydi, aql, mantiq, tushuncha yo'q. Kecha ham aniga Ibrohim Muvahhid degani bilan bahsda gaplashyapman. Aytyapmanki, xo'p, sen Amir Temur xiyoboniga chiqding, gap yo'q. Qarshi ekanligini bildirding, gap yo'q. Biz ham qarshimiz. Biz ham o'sha LGBTni bizda tarqalishligiga rozi emasmiz. Lekin nimaga chiqib urib, Allohu akbar deb qichqiryapsan? Nimaga uryapsan uni? Nimaga noqonuniy harakat qilyapsan, samasud qilyapsan? Nimaga desan, zato urdim, shariatda urush bor deyapti. Shariatda bormi urush? Samasud bormi desan, o'zingizdan palonchini urgansiz-ku deyapti. Shu mezon bo'ladimi shu? Farazan meni xato qilganligimni ya'ni misol keltiraroq, men ham xato qilaveraman deyish to'g'rimi shu? Ana shu 5% dagi odamlarga tushuntirish imkoni yo'q. Ular zaharlanib bo'lgan. Lekin ular misolida boshqalarga tushuntirishimiz kerak.
Hatoni misol keltirib, men ham xato qilishlikka, o'zimga hujjat topishlikka mutlaqo haqqim yo'q. Islom emas-ki. Ana oqibatda hozir men afsuslanyapman. Yaqin birodarlarimizdan ba'zilarini 15 sutkaga tiqishdigacha. O'sha masala bo'yicha. Anu Bazarovning oyog'ini sindirganlar Bazarovga pirus qilib bergan bo'lib chiqdi. Nimaga? Oyog'i singani uchun uni Damashqni arest qilar ekan. Qamoq bo'lmasa ekan ichkariga. Ha bularni oldindan o'y deb gapirganimizda, ha sen gapiraverasan deyishdi. Natija nima bo'lib chiqyapti? Shu gap to'g'ri bo'lib chiqyapti axir. O'y qonuniy harakat qilish kerak. Buni ichki ishlar o'zini harakati bor. Ya'ni Milliy gvardiya o'zini ishini qilsin. Xavfsizlik o'zini ishini qilsin. Aralashma. Seni fuqarolik burching bor. Qarshiman deb gapir tamam. Maydonda e'lon qil. Qonuniy harakat qil. Talab qil qonuniy chorani. Qo'limizdan kelgani shu bizni. Biz Ibrohim alayhissalotu vasallamni o'tga tashagan jamoaga qarshi og'zida suv ko'targan chumolimiz. Shu bilan yutamiz. G'alabani Alloh qiladi, biz emas. Walillahil izzatu ولرسوله وللمؤمنين ولكن اكثر الناس لا يعلمون عزت الله نیکی الله عزت نبرده رسولگه خاص رسولگه یعنی لام تخصیص بلن الله تعالا پیغمبر نیکی دب کوید عزت نه و پیغمبرگه ایرگش کن مومنلر نیکی بس پیغمبرگه ایرگش همیز بو کوچه ده حالا آغزدن آن سوتی کت مگن بالالر گمز Mana shu masalalarda demak sal jiddiyroq bo'lishimiz bu malaka oshirish kurslarida shu masalalarni o'rtaga tashlashligimiz mana shu maqsadda bo'lyapti. Albatta harakatlar mana shu jihatdan bizni hozircha yutug'imizni ta'minlayapti. Xalq ko'zi ochiq. Hozir ibrat ma'nosida aytaman-da sizni ham Ham har bittangizni masjidda ya'ni jonli shaklda 10 ming 15 minglab muxlisingiz bor. Sizga keladi, sizni eshitadi, qanoat hosil qiladi, namozini o'qadi, ketadi. Va shularning ichidan qanchadir foizi kelib sizdan diniy masalasini so'raydi. Ular kim sizga? Muxlis. Shuni nima deyapti odamlar? Qo'y deyapti o'shalarni sizga ergashayotganini. Mana jonli muloqotlarda mana hozir 200 60 ga yaqin odam bizni kuzatib turibdi. Kommentariyalarda 98% odam bizni gapimizni ongli ravishda qabul qilyapti. To'g'ri bu gap deyapti. Ichimizdagi gap va hayotda tajribada buni ko'ryapmiz. Mana shu gapga amal qilib ko'p narsani olyapmiz deyapti. 4ta 5ta odam kirib olib, butun boshli shu bizga ergashib bizni gapimizga quloq solayotganlarni ko'rmurut deyapti. Qo'y deyapti. Mana shu urunishni o'zi ularni jazavada ekanligini ko'rsatadi. Bizga ergashayotganlar bizni muridimiz emas o'zi. Bizga ko'rkoroni ergashayotgan odam yo'q. Ko'rkoroni ergashish qachongacha bo'ladi? Qachongacha ko'rkoroni ergashish mumkin? Yillar mobaynida ergasha olmaydi odam. Ochiladi bir kuni, bu deydi o'zini shaxsiy manfaati uchun ekanki harakat deydi. Lekin ko'ryapti odamlar, insonlar nima vaziyat? O ko'rkoron emas, ongli shaklda ergashyapti odamlar. Mana shuni maydonni bo'sh qo'ymaslik uchun ta'minlashimiz kerak. Globallashuvning eng katta kushandasi maydonda o'sha globallashuv siyosatini xohlaganlar maqsadlarini islomiy yo'nalishda biz o'rtaga qo'yishimiz kerak. Islomiy yo'nalishga insonning tabiati moyil. Erkak bilan erkak nikohlanishligiga hech bitta tabiat rozi bo'lmaydi. Tabiatan nojoiz narsa. Islom nikohni targ'ib qiladi. Fanki huma tabalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' va ankihu ayama minkum was-solihin min ibadikum va ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullohu min fadlihi. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Fatazawwaju ya'ni bunga o'xshagan gaplar inson tabiatiga xitob qiladi. Sog'lom tabiat. Bu tabiatga amal qilgani uchun islom ummati shuncha mazlum, shuncha fitna fasodga hadaf bo'lishligi bilan birga jamiyatda eng navqiron, eng tez o'sayotgan, dunyoda eng ko'p kelajagi porloq ko'rinayotgan din islom.
Şunun için zimden köp farzand körüşlüğünü aldığını alış, erkek bilen erkeklerin nikahını targıp kılış ve bu milletlerin içi de parakendelikini, ösüşünü, parakendelikini haklaş, ösüşünü aldığını alış. Hareketleri şu yüzden bol yaptı. Mesela yani diyeyim ki, ben muhtasar şekilde şunu etmekçiydim. Umumi hülası şu, globalde şu, bir manada yakşı cihatları yan var. Mesela her bitlerimizin kolumuzda telefon var. Bu yan globalde şu özü. Demek ki bu bizge ihtiyaç bu kaldı. Telefonsuz adam değerli yok. Demek ki çünkü bu zarur bu kaldı. Bu zaruretten faydalanış mümkün mü? Mümkün. Demek ki çünkü ilmi meselelerde insaniyet şerik. Bizim bunu çıkarışımız gerekiyoruz aslında. Özümüz. Birovga istimolchi bo'la olishlikni oqibati yaxshi emas. Biz targ'ib ishlarimizda, masjidlarda, jumalarda har doim odamlarga buni o'rgatishimiz kerak, ta'lim berishimiz kerak. Bolalarni o'qitaylik. Avlodingizni zamoniga ko'ra ta'lim beringlar, Hazrat Ali aytganlar. Avlodingizni o'zini zamoniga ko'ra ta'lim beringlar. Chunki ular oldingi zamondan o'tib ketgan bo'ladi. Buni targ'ib qilishimiz kerak. Bu cihatı doğru, yani bunu hiç kim inkar kımaydı. Kompüterle şu IT teknolojiye, dünya bilen mülakat kılabiliş, diyalektike, hemmesi cay doğru yani, targıp kılıngenlerse. Lekin bizim medeniyetimizge, dinimizge, ananelerimizge, tilimizge hücum bugün peyti de, indi bu sahanın mütehassısları, bu mütehassısliklerini himaye kılıçları vacip. Adı tilimiz hem anca abgar. Til abgar biraderler. Bizge kirip kiliyetken yenge lügatlarını değerli bir ortası kayta kayta işlenme yaptı. Mesela hadır Özbek tilige ötüp gitti. Nima ötüp gitti? Telefon kıl. Misal için de. Menge telefon kıvararsan. Tildi bunu bedi tilimizde boldu, işleti bolundu bu. Lekin ziyoliler, til sahasının mütehassısları bunu işlep çıkış gerekirdi tohta. Bunu Özbekçe varyantını topsay bu miydi mi? Bizde tilimizge kaysı bırmaz. Azerbaycanlılar ne deydi eteği mi? Zeng ur deydi. Kongur akıl. Kongur akıl. Hani bizde tilimizde kongur akıl. Zeng ur deydi ular. Tilli yani ular kayta işle yaptı. Kayta işleşi yaptı. Mesela yangi kirgan hamma narsani ustida ishlash kerak. Tilni himoya qilinmasa, xalqni himoya qilib bo'lmaydi. Navoiyning gapi bor-a? Tilga e'tiborsiz, elga ixtiyorsiz degan. Tilni himoyasi o'sha globallashuvning salbiy jihatlariga qarshi tura biladigan harakat. Urf-odatlarimiz shariatga xilof bo'lmagan urf odatlarimizni qo'yib berishimiz kerak xalqimizga. Shariatga xilof bo'lmaganini qo'yib berish kerak xalqimizni an'analari turish kerak. Hozir yosh bolalar o'ynaydigan o'yinlar deyarli hammasi esdan chiqib ketdi. Telefon kirdi. Globallashuvni siyosatchilari juda katta yutuqlarga erishyapti. Yoshligimizda bolachoq o'ynardik. Bolachoq sizlarda nima derdi uni? Çinlik. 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 Da yoğaççı bilen küçükken yoğaççı buladı. Atı vurup oynardı. Par oynardık par. Ne mi deyildi? Lanke. Lanke. Oynardık. Par torayı tatlılar. Biz de keyin lanke de var. Özü par özü. Par derdik biz. Ben çimpiyon idim mektepte özüm. Oyunlar var idi. Her türlü oyunlar. Bularını yani canlandırış gerek. Bunun yokuşuken oyun larni bolalarga o'rgatish kerak. Nimaga? O'sha boshqa madaniyat kirib kelishini oldini olishlikka bular xizmat qiladi. Savol bormi? Mavzuga aloqador. Bor. Vojib tark qilsa, sajda sahv bo'ladi. Keyin orqada bo'lib Alloh
Keyin odamlar sajda saqtiradi yo'madi. Keyin shart imom bo'lgani sunnat namozda sajda saqti yo'q bilib olinglar deyishdi. Vacib tərk qısa sayda səhvi var. Namla var mı? Tərk vacib də var, nə? Yəni də bu var. Özə bunadan kəlib çıxış kerak da, nafil namaz oxuyubdu, oşa fikri bilan cavab vergəndə, nafil namaz oxuyubdu, nafildə farz yox, bu da rükuə sü farz var deyəndə qarışdı. Ha. Vacib tərk oldu mu? Həmə. Həmə namazda var, həmməsində. Sünnətdə namazda var. Həmə. O'zi namoz nafilu, sunnatu, lekin namozga kirishgandan keyin ichidagi rukunlari namozga tegishli rukunlar bo'ladi. Lekin namoz namoz bo'laveradi, chunki sajda-i sahv vojib edi, namoz faqat komil bo'lmay qoptida. Istixora et. Domla, men misol uchun hozir aytayapman. Globallashuv deyilganda bir taraqqiyot tushunyapmiz, bir umumiylashuvni tushunyapmiz. Shuni ham boyagi aytgan gaplaringiz orasida bir o'zbekchasi ham bir aytib ketsangiz, uni juda ham yaxshi bo'ladi. Ha, hozir to'g'ri aytdingiz, o'sha oxirida sal urg'u berdim. Globallashuv deganda butun boshli hamma bu tushunchani bitta qopga solib bo'lmaydi. Ya'ni rivojlanishga aloqador bo'lgan ilmiy asoslarda globallashuvga majburmiz, iloji yo'q. Telefonni misol keltirdim ben. Telefon zaruratmi? Telefonga zarur muhtojmiz. Bütün dünya hozirgi kunda dronlarga harakat qilyapti. O'zini xavfsizligini himoya qilishlik uchun, ha? Bu ham globallashuv. Ya'ni globallashuv deganda ular bilan raqobatlashish uchun biz ham bunga muhtojmiz. Harbiy sohani mutaxassislari harbiy sohada bugungi davrga javob beradigan qurol aslaha taktikalarni ishlab chiqish kerak, chunki dushman hujum qilib qolsa biz javob berishimiz kerak. Globallashuvni ilmiy masalalarga ta'siri yo'q. Qadimdan ham shunaqa bo'lgan. Baytul hikma haqida gapirganimizda doim buni keltirganmiz. Baytul hikmada tibbiyot sohasining rektori kim bo'lgan? Ibn Mosavayh degan odam bo'lgan. Ibn Mosavayh nasroniy bo'lgan. Uni dinidan, e'tiqodidan qat'i nazar mutaxassismi kelib olib kelib ishlatilgan. Mutaxassis ishlatilavergan. Sahnun Harun ar-Rashidning shaxsiy tabibi bo'lgan. Ko'p masalalarda bu e'tiqodni aloqasi yo'q, ya'ni moddiy masalalarda. Bizga e'tiqod qachon kerak bo'ladi? E'tiqodimizga hujum bo'lganda bo'ladi. Mujassimalar chiqqanda Maturidiylar shuning uchun maydonga chiqdi. Dahriylar chiqqanda shuning uchun Ash'ariylar chiqdi. Boqilloniylar shuning uchun chiqdi. Abul Mu'in Nasafiylar shuning uchun chiqdi va keskin ularga raddiya berdi. E'tiqodga hujum bo'lsa shu. Fiqhiy usullarimizga hujum bo'lsa ularga qarshi chiqish kerak. An'analarimizga, madaniyatimizga hujum bo'lsa ularga qarshi chiqish, o'sha globallashuvning salbiy tomoni shu. Hozir LGBTni targ'ib qilishyapti ichimizda. Bunga jim qarab turishlik to'g'ri emas. Bularga qarshi turish, qarshi chiqish vojib. Lekin bu ilmiy masalalarga ham bir yo'la qarshi chiqishlikni ifoda qilmaydi. Endi ilmiy masalalarda qanday qarshi chiqishimiz kerak? Uni biz o'zimiz ishlab chiqishimiz kerak. Hamma mana shu ilmiy texnologiyalarni boshqa tomondan sotib olib, shu bilan hayot kechiramiz deyish o'zini o'zi so'yish bu ham. Kelajakda bu narsalarni agar hammasining ipi boshqa odamlarning qo'lida bo'lsa, biz qarmoqqa tushib qolamiz. Men bitta misolni keltirdim, 3-4 ta joylarda shuni ham aytdim. Masalan, butun dunyoda Wi-Fi bo'lishligi yaxshi o'zi. Internetingiz bo'ladi va dunyoga bog'lanasiz. Lekin butun dunyodagi Wi-Fi kimni qo'lida turibdi? Qarshi tarafni qo'lida turibdi. Ertaga bu narsani o'zlarining maqsadlariga ishlatmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Masalan, Tesla mashina. Shunga javob berdi. O'tirasiz mashinada? O'tirasiz, kompyuter bor yonida. Kompyuterga boradigan joyini chizasiz, lokatsiyasini, manzilini ko'rsatasiz, bitta uxlaysiz, olib qo'yadi. Buni reklamasini ham qilishdi. Bitta bola anaqadan chiqqan, kechki tungi klubda Teslasiga o'tirgan, uyi adresini bergan, uxlagan.
Yolda kiti yaptı, Tesla kiti yaptı, yolda polis bunu tohta diyaptı. Maşa tohta mı yaptı bunu? Polis çünkü maşınlarını adam başka mı yaptı da? Şimdi kurgen, kursa şuna kaçı yaptı ki yeta mı yaptı? Yani yeta mı yaptı onu? Ahire özü tohtadı maşına. Uyga var koyduk, kırsa uğraya tuttu. Şimdi bunu baş kattı ularını. Kanak ne kılalımız yani, ceza kollayımız mı ya ceza kollamayımız mı? Maşına kanunge amal kılıp yürüdü. Lekin kurgen için kaçtı. Üçlaganı yok. Şimdi meneşin arası lüks mü lüks? Zor. Maşına kadar maşınayız olsa zor. Lekin bunu başka ruhu başkalarının kolu da bulsa hatarlıydı. Ona siz en muhim adamsız. Halka cüda faydanız var. Adamlarını itikadını himaye kılaman deyip can küydürü oturursunuz siz. Maşına gibi bitti oturdu dedi. Çıkıp da kuplap durup ula hakla gencağı sizde abarıp koysa. Ne oldu? Yutkazdık. Şunun için bu globalleşiyordu. Biz o şey Tesla'ya okşayan variantının mukabilini biz çıkarışımız gerek. İslam büyüredi bunge. İslam büyüredi. Muhammed Gazali eytediler. Hazır Ali radıyallahu anh'u trik bulsa hazır. Hazır. Harbi sahanı en kattası bulardı. Abdurrahman İbni Af radıyallahu anh'u bulsa hazır dünya maliye tizimini en kattası bulardı. Falan sahabe trik bulsa bana bu sahanın en kattası bulardı. Pistan sahabe trik bulsa bana bu sahanın en kattası bulardı. Biz hazır değerli istimalçımız. Nememiz var işlep çıkılırken. Nememiz var. Stadyonumuz var. Nimamız var? Osha stadyonni ham Germaniyadan kelib qurib berishdi. O'zimizda yo'q u narsalar. Faqat shunaqa bo'lib qoldi. Endi bizning vazifamiz nima? Xalqni uyg'otish. Ilmda, taraqqiyotda orqada qolib ketdik, turinglar. Lekin bizda iqtidorli odamlar bor. Bizda hali buzilmagan sof e'tiqodi sog'lom turgan xalqimiz bor. Bu xalqimizda agar to'g'ri yo'nalish ko'rsatib bersangiz, juda katta yutuqlar bo'ladi. SSR bütün xalqini bir xonaga qamab qo'yib, "Men o'zim sallarga ovqat beraman" dedi. Siyosat shunaqa edi, men qo'pol qilib aytganimda. Yosh kattalar biladi. Kommunizm shunaqa edi, sotsializm shunaqa edi. Natijada nima bo'ldi? Bir ocharchilik boshlandi. O urush arapalarda urushdan keyin. O'sha ocharchilik bilasizmi aslida nimadan bo'lgan? Urushdan oldin bütün boshli katta-katta yerlarni boylarni qo'lidan olib kambag'allarga bo'lib bergan edi. Kambag'allar bo'lib olgan yerlarini boshqarolmaydi ki, unda ilim yo'q. Boyda ilim bor edi. Boy uni yerni boshqarayotdi, xalqqa boqayotdi o'zi. Boylardan olib qo'yib kambag'alga berdi, kambag'allar uni boshqarolmadi, bog'roqlarni kesib 2 yilda vayron qilishdi, ocharchilik boshlandi. Tagida shu narsa. Siyosat noto'g'ri edi. Keyin yerni yana qaytadan odamlarga berish kerak degan siyosat boshlandi. U siyosat ham to'g'ri taqsimlanmadi. Yana qaytadan kolxoz bo'ldi. Har bitta odam o'zini yeri bilan kolxozga qo'shildi, o'zini moli bilan qo'shildi va oxir oqibat SSR o'zini ushlab tura olmay qoldi. Siyosat noto'g'ri edi. Faras qiling, 1 millionta tovuq bor qo'lingizda. Fabrikaga qamab qo'yib qo'l bilan boqsangiz, sizni xonavayron qiladi tovuq. Chunki tovuq yeyishi boshlagandan keyin 1 millionta tovuqni yemog'iga pul ham, vaqt ham hech narsa yetkaza olmaysiz. Lekin 1 millionta tovuqni katta bitta adirga qo'yib yuborsangiz, o'zini o'zi titib donini topadi u. Tovuqniki shunaqa, insonmiz-a biz, inson, insonni shunaqa qamab boshqarishdi, oqibatda butun boshli iqtidorlar, qobiliyatlar qamalga uchradi. Endi hozir shu xalqni uyg'onishga harakat qilsak, uyg'otishga harakat qilsak, ilm o'qisin desak, shunaqa odamlar chiqadi ichimizda. Bor ular, harakat qilishyapti. Va shuni biz yo'naltirishimiz kerak. Globallashuvni bu jihatini biz aytishimiz kerak. Orqadan ergashmasligimiz kerak, ergashtirishimiz kerak. Xo'p. Müslüman ülkelerde başka memleketlerde yani tikilaşa olaydigan, bahslaşa olaydigan mavzular var dünyada. Mesela
Malayziyani ilmiy ma'noda kompyuter sohasi bo'yicha, programma sohasi bo'yicha, IT texnologiya bo'yicha raqobatlashuv oladigan kadrlari bor. Musulmonlar. Hozirgi kunda Turkiyani ham misol qilishyapti. Turkiya harbiy kuch bo'yicha dunyo bilan raqobatlasha olyapti. Shuning uchun ularga bemalol gapiryapti. Ularga iste'molchi emas, o'zi ishlab chiqara olyapti. Bu siyosat faqat hozirgi Erdo'g'on siyosatiga aloqasi yo'q. Ha, Erdo'g'on siyosatida bu narsalar ko'rinyapti. Lekin bu siyosatgacha odamlar oldindan kelgan. Oldindan harakat bo'lgan. Va bu harakatga natija o'laroq erishishdi. O'sha bayroqdor degan bolani shu ilmga yo'naltirishdi va mablag' borasida davlatning ko'magi borasida juda katta unga yo'l ochildi. Hozir men avvalam aytdim. Izlab ko'ring, ya'ni o'rganib ko'ring. Shunaqa narsalarni hozir kashf qilyapti. 24 soat atmosferada emas, stratosferada uchadigan 24 soat uchadigan dronlarni yaratyapti. 1 tonna qurolni ko'tarib yura oladi osmonda. Düşmanlı kırsa közüden uğralıydı, tippeden turup, kompüter. Pilot adam yok. Ve bütün dünyadan kança kança milyonge, bittesi kançaya milyon dolar duradı. Bitte drone milyon dolardan artık duradı. Haridarı var hazır. Türkiye bunu işletse çıkı yaptı şunu arsalarına. Bunlar kılı yaptı şunu. Lekin yeterliymez. Elon Musk keçe bir günde 7 milyar dolar pul taptı. Bir günde. Bitti adam. Elon Musk. Bayraktar. Türkiye'nin yanakası. Yani onu kılıyatken sistemesi bir günde 7 milyar dolar fayda geldirdi. Bitti adamın kılıyatken işini karayın. Biz ya, Müslümanlarda var lakin yeterliymez. Hozir. Aleyküm selam. Hozir biz foydalanayotgan hamma narsamizni bir o'ylab chiqishimiz kerak. Va bunga xalqqa imkon berishimiz kerak. Xalqni qamab qo'yish bilan emas, ya'ni oldini berkitib, imkoniyatlarini bog'lab qo'yish bilan emas, ularga imkon berish bilan. Va mana shu imkoniyatdan foydalanib harakat qilish bilan uyg'otishimiz kerak. Hamma narsamizni qo'limizdan kelgancha ishlab chiqishga harakat qilish kerak. Ishlab chiqa olmasak, tashqaridan olamiz, boshqa iloji yo'q. Bizdan ham narsa oladiganlar bor. Mana paxta siyosati. Paxta siyosati nima bo'lgan? Bizni tamomila qaramlikda ushlab turishlik uchun qilingan. Ekildimi, ekildi. Surxondaryo, Qashqadaryo tomonlarida ekishlik, mana Qoraqalpoq tomonlarida yerga paxta ekishlik zarar o'zi. O'sha zararini zimmasiga olib, spisat qilishlik uchun ekilgan. Majbur siyosat shunaqa bo'lgan. Yutqizib bu hamma zarar qiladi. Hozir ba'zi odamlarni men ko'rdim, 30 ming gektar yerni olgan o'ziga. O'ziga 30 ming gektar yerni olgan va paxtani o'zi ektiryapti. Davlat emas. O'zi ektiryapti. O'zi uchun bo'lganligi uchun dorisini vaqtida beryapti, paxtani yaxshi parvarish qilyapti, to'g'ri yerga ekyapti, to'g'ri suvni beryapti-da, oldin 5 sentiner olmagan joydan 20 sentiner, 30 sentinergacha paxta olyapti. Va paxtani olib turib sotmayapti. U paxtani taxminan bir 10 million atrofidagi fabrika qurib ip qilyapti. O'zimizda. Tekstil. Ip qilgandan keyin o'sha odam bilan gaplashdim, aytayaptiki, oldindan pul to'lashyapti deyapti. Oldindan Turkiya bilan Xitoy olyapti ekan bulardan. Oldindan bir oy, 2 oy oldindan pulni to'lab qo'yadi. Ya'ni bizda ham qilyapti shu ishni. Paxtamizni ekib dunyoda eng sifatli paxtalar safiga kirarkan bizning paxta, o'zbek paxtasi. Ya'ni ipni shunda ushlasa tikka turar ekan. Shalpayib qolmas ekan. Boshqa anaqalarniki shu sifati yo'q ekan. Bizda bor, shuni qilishyapti. Paxta zavodimizniki zavodi ham o'zining. Yo'q, yo'q, yo'q zavodimizdan. O'shalar paxtani ekyapti o'zi. Va o'zi uchun bo'lganligi sababli yaxshi natija olyapti. Odamlarga yaxshi pul beryapti. Ish bilan ta'minlayapti. Paxtani olib qayta ishlab ip qilyapti va eksport qilyapti. Davlat bunga yordam beryapti. Eksport qilsang deyapti, 15 yoki 20% NDS qaytib beraman deyapti.
100 so'mga sotsa, davlat 20 so'm beryapti bunga. Yana. Davlat buni qo'llab-quvvatlayapti. Bu zo'r siyosat bu. Endi ular paxtani deyapti, men o'sha odam aytayapti. Paxta shunaqangi ajoyib narsa ekan, umuman chiqitga chiqadigan narsasi yo'q deydi. Hamma narsasi ishlaydi deydi. Qolgan chigitidan yog' chiqaryapti hozir o'shalar. Yo'q. Ha. Bu bular hozir mana Mehr 20-20 guruhimizga 10 tonna yog' sovg'a qildi shular. Shu odamlar. Yetimlar uchun. Bu xalq uchun juda katta. Endi bu odam shu tashkilot katta miqdorda firma ham quryapti. O'zi qilyapti shuni. Davlat unga yo'l beryapti, ochib beryapti, qonunlar uni himoya qilyapti va bu odam ishlayapti. Bizning xalqimiz ichidagi odamlar shular, shu bizning bugungi kunimizning qahramonlari shular. Hozir go'sh 80 mingga chiqib ketdimi? U aytayapti, men dedi shunaqa sistema qilyapman deyapti. Har kuniga ikkitadan yo sigi buqa yoki qo'y so'yaman deyapti. Har kuniga shunaqa sistema qilib qo'yaman. 40 kunga yetganda uni so'yaman, yangisini qo'yaman. Shuni bir oyda, masalan 40 kunda bitta aylanadigan qilib qo'yaman. Har kuni so'yaman, bozorga olib chiqib 40 mingdan sotaman go'shti deyapti. 80 minglik go'shtni bu o'zi ishlab chiqargani uchun 40 mingdan sotib xalqqa foyda beryapti. Bitta dehqonchilikka aloqador narsani aytayapman men. Agar mana shu narsaga urunsak bizning ichimizda, davlat bunga yordam qo'lini cho'zsa, katta ishlarni qilish mumkin. Juda ham katta ishlarni. Bular qilyapti, real hodisa bu. Telefonni ustiga o'tirib olib turib trolling qilayotganlar, odamlarni tanqid qilayotganlar hech narsa qilmayapti. Undoq qilish kerak, bundoq qilish kerak. Xo'p, qil desangiz, yo sizlar qilishlik kerak deyapti. Sanchi? Yo men sizlarni qilishlar kerak deyman. Boshqa ishi yo'q ularni. Shuning uchun resurslarimiz juda ham katta. Potensial juda katta, faqat buni to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. Islom ulamolari, imomlar odamlarga shu motivatsiyani berish kerak. Haligi odamlar so'rab qoladi, falon ishda ishlayapman, ha, ishim yoqmayapti. Tashab ketsam, bir joyda ko'karadi odam axir. Tashab ketaversang, shuncha o'qigan sohangga yana boshqa odam o'qib kelguncha ancha vaqt bor. Ishla o'sha joyda. Hamma odamni qori bo'lishligi, hamma masjidda imom bo'lishligi talab qilinmaydi. İmamlar yetadi yani. Malum bir saha, malum bir adatta imam yetadi. Qolganlar o'zining ishini qilsin. Xo'p. Maktablarda to'g'risida pedagogika ko'rsatyaptida, xususiy maktablar. Niyoz kollejlar bo'lsa, nechtasida? Shuni xususiy madrasaga o'zi xalqni tikla olmaymi deyapman. To'g'ri u ham. Bu ham to'g'ri, lekin madrasalarda yetarli darajada mutaxassisimiz kam hozir. Masalan, hamma viloyatga madrasa ochsangiz, o'qituvchi bilan ta'minlash imkoniyati o'ylanilyapti-da. O'ylatadi odamni. Masalan, menda hozir ba'zi xabarlar bor. Imom bo'lib turgan, ya'ni qanday qilib imom bo'lgan bilmayman. Dahriy odam bor oramizda. İmam. Men uni aniq hali informatsiyasini dalili bormi desam, menga aytgan odam aka 100% anaqam bor dedi. Men u odam bilan hali hani o'ylayapman qanday muomala qilish kerak. Ushnaqa odamning qo'liga tushib qolsa nima bo'ladi? Bitta madrasa. To'g'rimi? Osha ichimizdagi xoinlarga, tashqaridagi düşmanga xizmat qilishlikka moyil odamlar yo'q emas-da. Bor-da. O'zi sog'lom, toza odam bo'lishi mumkin. Lekin sodda. Sodda, aqli hali rivojlanmagan, tajribasi yo'q. 5 mingta imomning nomidan chiqib olib, Fazliddin Parpiy nima qildi? Haqni gapirdim dedi, lekin hammamizga loy chapladi. To'g'rimi? Bor-da, shunaqa odamlar bor. Mana shuni ko'rsatish uchun bunaqa o'yinlarni qilishyapti. Qaysi biringiz ro'molga qarshisiz? Hech bittangiz qarshi emassizki, ro'molga qarshi bo'lgan, hijobga qarshi bo'lgan odam kofir bo'ladi. Qur'onda sobit u. Mutaxassis masalasi bor. Ya'ni faqat madrasaga urg'u, madrasani ta'limi eng muqaddas ta'lim.
bunu rivojlantirish kerak, mutaxassis chiqarish kerak, mutaxassis kam, harakat qilishimiz kerak. Lekin biz hozir jon kuydirib shuncha gapirganimiz, boshqa sohalar ham muhtojmizda hozir. Boshqa sohalarda muhtojligimiz haddan tashqari. Ularga odamlarni yo'naltirishimiz kerak. Xo'p. Yine ana kasa açınarlıysa uzunuzda bir şey Mumun'la, Müslüman'la diğerlerden kırk et okken. Yani şu an İngilizce çok güzel bir şey çekildi, başka. Yani şunlar bilen, yaklaşır, bunlar mı kayıt edigenler mi, kayıt edip, kayıt mı diyenler mi, şu diğerler bu katkı, boşa kılıçlık tarafı koyulgen. Şimdi en açınarlıysa, bunlar kopçuluk bize bilen yaklaşmaktı. Yüzgen kırılgılar tutaklar. Kanakalı bunlar bunlar, Murasak Seyir'in diyen bunlar. Ha, endi bu muammo o'zi asli ego va shohidlarning faoliyati joiz faoliyat emas. Vijdon erkinligiga zid, boshqa odamlarga bunaqa dinni norasmiy shaklda targ'ibot qilish joiz emas. Uni qonuniy jihatdan oldini olish kerak. Lekin bu muammo kelib chiqqunga qadar oldini olishimiz kerak o'zi. Odamlarga shu masalalarni o'sha masalalar tarqayotgan joylarda tushuntirish kerak. Islomiy jihatdan va uni siyosiy xatarlari oqibat nimalarga olib keladi? Siyosiy maydondagi tajribalar orqali uni tushuntirish kerak. Endi qabul qilmasa qiyinda. Kirib bora olmaysiz. Oila daxlsizligi bor, inson daxlsizligi bor. Kirib bora olmaysiz. Endi ular o'sha yeb qo'ygan yeb qo'ygan uchun qayta olmaydi. Orqaga yura olmaydi. Ularning vaziyati qo'ldan boy berilgan vaziyat. Lekin bizda o'sha haligi adashgan odamni yo'lga solishlikning taktikalari bor, a? Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allohning yo'liga, Robbingning yo'liga hikmat bilan, go'zal mau'iza bilan da'vat qil. Mana shu da'vat uslubida marhamat birinchi o'rinda turadi. Marhamat degani qarshingizda turgan odamni xatosini ko'rib unga nafrat bilan muomala qilmaslik kerak. Unga marhamat bilan muomala qilish kerak deydi. Ba'zi tajribalarni aytadi ulamolar. Bir odam aytadi, qamaldim deydi. Imom odam. Qamoqda deydi. Bir bola keldi oldimga, sochlari olingan, sap sariq bola deydi. Kelib, domla meni taniyapsizmi dedi deydi. Yo, tanimayapman, men falonchining o'g'liman deydi. Falonchi mahalladagi imomning o'g'liman. Ha, sen falonchimisan, Talha ekan oti. Ha, falonchiman. Sen nima qilib o'tiribsan bitta deydi. Men u balani tanirdim deydi. Ko'cha bezorisi, dadasi imom, lekin farzand bezori bo'lib ketgan. Shu ko'chaga qo'shilib keyin unga nimaksan tushding desa, falonchi odamning mashinasini o'g'irladik, qo'liga tushdik, bu yerda kaltagib o'tiribmiz. 3 kundan birin biror tishlam ovqat yeganimiz yo'q, faqat suv ichdim, mazam yo'q dedi deydi. Keyin boshini silab, yonimda nonpon bor, oziq-ovqat bor deb berdim unga. Keyin chiqdim o'tdan deydi. Chiqib Ramazon sharif kuni masjidda suv turadi, suv. Suvni olib uyga ketaman deb masjidga tushsam deydi, masjidning ichida hovlida qo'lida sigaret, boshda shapka sigaretchaga o'tirib taligi bola deydi, Talha. Uzoqdan ko'rdim uni deydi. Meni ham ko'rdi deydi. Meni ko'rgan zahoti deydi, sigaretni sekin tashadi deydi. Boshdagi shapkani sekin yechib oldi deydi. Keyin men ko'rganimni u ham bilib turibdi, ko'rmaganini oldim deydi. Ha, Talha yaxshimisan, dadan yaxshimi, otan yaxshimi? Ramazonlar bilan dedim deydi. Cho'ntagimda 100 so'mcha pul bor edi, olib turib cho'ntagiga solib qo'ydim. Buni Ramazonlik. Sen buni ishlatarsan dedim deydi. Ketdim, keyin e'tibor bermadim bu masalaga deydi. Keyin bir taxminan 15-20 o'sha kuni Ramazonning 15-chisi ekan. Ketdim deydi. Keyin
Tahminen bir aylardan keyin haligini otasini ko'rib qoldim. Kelib, yugurib kelib, domla sizni oyog'ingizni o'paman deb nazar qilib qo'yganman. Oyog'ingizni o'pishim kerakman deyapti deydi. Nimaga desa, haligi bolam bor edi-ku deydi. Hech itoat qilmaydigan ham shu hatto militsiyalarga ham aytar ekanda, iltimos bir bahona qilib shu o'g'limni qamanglar. Sal qulog'im tinchiydi deydigan darajada. Farzandni noqobili noqobil. Undan qutulib bo'lmaydi. Shu darajadagi bola bo'lgan. Lekin haligi hodisadan keyin o'g'lim deydi, bir kun kelib menga deydi, falonchi domla bor-ku deydi, ha. Sigaret chekib turganimni ko'rdi deydi. Eng og'ir vaziyatda menga ovqat berganida men xijolat qilib sigaretni bekitdim deydi. Kelib meni ursa ham haqqi bor edi uni. Masjidda sigaret chekayapsanmi, Ramazonda-ya deb solsa indolmaydigan vaziyatda edim. Lekin ko'rmaganga oldi deydi. Bekitgani uchun ko'rmaganga oldi va cho'ntagimga pul ham solib qo'ydi. Dada, men hozir g'usul qilaman, o'nglanaman dedi deydi. Oxirgi 15 kunda roza tutdi deydi. 15-inchi kuni xaloq bo'ldi, hayit kuni janozasini o'qiding deydi bolasiga. Meni bolam oxirgi 15 kunda islomni yashadi. O'shaning uchun sizni oyog'ingizni o'pishim kerak dedim deydi. U odam aytibdi, men marhamat bilan qilingan da'vatning samarasi bu deyapti. Agar uni ursa, so'ksa, ha dedi, bikitadi ketadi-da. Lekin unga shunaqa, avval o'sha odamlarga ham o'sha marhamatni qo'shishimiz kerak. Agar ular sizdan, bizdan shu masalada marhamat ko'rsa, ochiladi. Lekin keskinlik, jaholat bo'lsa, biroz o'rtada kesilish, uzoqlashish bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabul qilganda aniq qiladilar. Ha. Tegmalaring degan o'sha deng. Shunaqa. Muaviya ibn Hakam as-Sulamiy ham shunaqa deganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga o'xshagan mehribon o'qituvchini, muallimni ko'rmaganman deganlar. Hamma yoqamdan ushlab urmoqchi bo'lib turganda shunaqa ta'lim berdilar, namozda gapirganda u kishi. Deb maqtagan. O'sha ta'limni, o'sha da'vatni biz ichiga marhamat qo'shishimiz kerak. Bizga kelib so'rayaptimi yoki bizni ko'rib xijolat qilyaptimi, o'shandan foydalanish kerak. Shaxsimizdan emas. Shaxsiy adovatni chekkaga surish kerak. Mehr, marhamat ularni, masalan, ba'zilar shunaqa o'xshatadi. Bu o'sha Said Nursiyning kitoblarida bor. Shunaqa ta'limni qanday qilish kerak? Da'vatni qanday qilish kerak? Masalan deylik, sizni xonadoningizga men mehmon bo'lib bordim. E'tiborli odamsiz, hurmatingiz bor. Xonadoningizga kirsam, sizni farzandingizni beodobligini ko'rib, sizni hurmatingizdan unga qattiq gapira olmayman. To'g'rimi? Sizni hurmatingiz bor. Uni urib teptasha olmaymanda. Sizni farzandingiz u. Siz meni chaqirgansiz, men mezbon, mehmonman, unga munosabatim sizni hurmatingiz asosida bo'ladi. Bu bitta tashbih. Tashbihda xato bo'lmaydi. Tashbihni o'rnida tushunish kerak. Alloh subhanahu va taoloning barchamiz bandasimiz. Bandaga murojaat qilayotganimizda, uning xatosini muolaja qilishlikka harakat qilayotganimizda, uni yaratgan Robbisini hurmati bizda turish kerak. Allohning hurmati o'laroq unga muomala qilishimiz kerak. Undan ustun joyimiz yo'q. Bizni ham bekitib yurgan qancha xatolarimiz bor. Alloh bilan o'rtamizda turibdi. Bizni ham kechirishligini, bizni ham bizga ham yaxshi muomala qilishligini, hurmati saqlanish kerak. Insonni Alloh yaratgani uchun hurmat qilishimiz kerak. O'sha marhamat, o'sha da'vat payg'ambarlarning sunnati. Ha, keskin muomalalar ham bo'lgan. Keskin muomala kimga? O'sha boshqaning haqqiga tajovuz qilayotganlarga. Tajovuzga nisbatan keskin muomala qilinmasa, unda maydon hammasi sallar bo'shsan, qo'lingdan hech narsa kelmaydi degan harakatga o'tib ketib qoladi. Uni oldini olish kerak. Yo, insonlarning haqqi turish kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam unsur axoka zoliman au mazluman deganlar. Bu hadis, bilasizmi bu hadis asli nima bo'lgan? Bu hadis payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgunlariga qadar arablarning ichida odat bo'lgan. Johiliyat mezoni bo'lgan. Johillar bu gapni o'zlari gapirib yurishardi. Unsur axoka zoliman au mazluman. Axoka o'zingnikiga yordam beraver, zolim mazlum bo'lsa ham senikidan foyda. Sen o'zingnikiga yordam ber deb ishlatardi buni arablar.
işletirdi. Bu adım yani mentalitet tüşünçesi var o. Bana hazır Kırgız Tacik kılıp uruşturuşu yaptı. Aslı Kırgız hem bizi birader, Tacik hem bizi birader. Biz iki arasının ortasında durup adaletke çakırışımız gerek. Hı, Hudadan korkuyorlar. Birbirilerini, kanunlarını tük yapsınlar. Sizler hiç kaçan fayda görmeyinsinler. Düşman fayda görmedi. Yok, Kırgız olsa bu oldu, Kırgız'a yordam bir iş gereği deyip, Kırgız'la turu olsa. Tacik mi Tacik'e yordam bir, Tacik'le turu olsa. Özbek mi Özbek'e yordam, Özbek turu olsa, onu da bu miydi? Bu hata makaladı, özü. Unsur ahake zaliman av mazluman hata idi. Bunu cahiliyette milletçilik olarak faydalanırdı adamlar. Kur'an adalet ne geldi? Adaletli turunlar dedi, doğru mu? Uzinlerge, ata anaylarge karşı bulsa hem adaletli güvah bulunlar dedi. Kur'an ayette etti bunu. Sahabeler hatta şu derecede adalet parvar bop yetişti ki beni bu makamını işletmeye koyuştu. İşletmeye koyuştu. Hatta bir günü Peygamber aleyhissalatu vesselam özleri unsur ahake zalimen av mazlumen dediler. Diğerlerde sahabeler hayran bugün. İyi. Kanay kılıp değişti. Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dudaklarından çıkadigen gapke muhtaç bugün sahabeler bu gapne işitkende nime değişti? Kanay kılıp değişti. İtiraz manası da hayrat manası soruştu. Mazlumge yordan biremiz. Bu düşünerli. Lekin zalimge kanaka yordan biremiz deyişti. Zalimge kanaka yordan biremiz. Peygamber aleyhisselam makalını doğrula koydular ki. Manasını neydi? Mazlumge yordan birişi bildiler. Mazlum tarafta turaslar. Zalimge yordan biriş, onu zulmünü tuhtatış. Zalimge yordan biriş, zulmüge şerik bu meslek. Tacavuzkarge, haddini körsatıp, küçük körsatıp bu iş. Tecavüzkar buldu, siz bilen öyle muamele kılsın. Bu adam adli adammez bu. Hakkını biledi bu adam desin. Zalimge yardım, onu zulmüge karşı duruş. Zulüm. Bir adam geldi Peygamber aleyhisselam aldılar. Beni dedi, pülümünü bir adam tartıp almakçı. Ne kılayı diyordu, verme dediler. Ben bilen uruşmakçı diyordu, uruş dediler. Beni öldürüp koysaçı dedi, şehit bulasan dediler. Onu öldürüp koysam ki degen de gazi bulasan dediler. Tecavüzge, zulümge münasebetini Peygamber aleyhissalatu vesselam koydular. Zulüm bulu yaptı mı, hücum bulu yaptı mı, cemiyetke kriyetken zulümünü aldığını alış cihat hesaplanan. O pullu himayesi mez. Çönte gizli bulsa 3-4 son pul vardır, pul tapılar. Pulunu apkese alavır değişlik, acizlik bu. Onge karşı turuşlik, bazen tecavüzge karşı turuş babıdan hesaplanadı. Lekin adaşken adaşkenliğini hali bilmegen sizden gelip merhamet istegen adamlarga davette merhamet üslubunu kullanışımız gerek. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve netubu ileyk ve ahiru davana en elhamdülillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanahu. Allahumma aslih qulubana wa azil uyubana wa tawallana bil-husna. وزيننا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بشير النذير والسراج المنير وخاتم النبيين وإمام المرسلين والسيد ولد آدم وعلى آله وصحبه وسلم أرواد قارا أولا ما نشود درس لنا بس درج إكيد نيا من فات لخلقين Ustozimizning parvardigora ikki dunyo yuzlarini yorug' qilgin. Bizlarni sof islomda xizmatimizni Allohim barqaror qilgin. Ikki dunyo bizlarni adashtirmagin. Alloh subhanahu va taolo qo'l ko'tarib turgan azizlarimizni ham xonadonlariga fayzi barokat berib, osmonimizni musaffo, yurtimizni tinch qilsin. Allohumma salli va boraka. Alloh. Rahmat, salom.